O'zbek qamoqxonasining sobiq mahbusasi Umida Niyozova o'zining qismatdosh dugonasi Mo'tabar Tojiboyeva bilan Berlinda uchrashaman deb o'ylamagan edi. Mana men Berlinda Mo'tabar opani kutib olmoqchiman. Mo'tabar opa nihoyat Berlinga keldilar. Suhbatimizni Mo'tabar Tojiboyeva tushgan mashina yetib kelgani bois to'xtatdik. Mo'tabar Tojiboyeva 2 yil 8 oy Toshkentdagi Qo'yliq qamoqxonasida. Uning dugonasi Umida Niyozova esa 105 kun davomida Toshturmada o'tirishdi. Men nihoyat ozod, emin, erkin sayohat qilayotganimdan juda xursandman, deydi Mo'tabar Tojiboyeva. Mana yaqinlarimiz bor ekan, hech qaysi joyda yolg'izlanib qolmayapman. O'zbek qamoqxonasining sobiq mahbusalari, inson huquqlari faollari Mo'tabar Tojiboyeva va Umida Niyozovalarning bir-biriga aytadigan gaplari ko'p. Bugun ular o'zlarini himoya qilgan xalqaro tashkilot Human Rights Watchning Berlin ofisida uchrashdi. Bu tashkilot men uchun alohida qadrli, deydi Mo'tabar Tojiboyeva. Bugun tirikligim va mana sizlarni saflaringizda turganligim, shu Yevropa davlatlarida sayohat qilishim uchun bu tashkilotni boshqa tashkilotlar singari xizmatlari cheksiz. Mo'tabar Tojiboyevaning aytishicha, Human Rights Watch tashkilotining o'zbek hukumatiga uni himoya qilib yozgan maktublari bir yuk mashinasini to'ldirgan. Doim aytishardi, bitta kamaz yuklab olib ketasiz, ishlardi, achinarlisi berishmadi. Inson huquqlarini himoya qiluvchi tashkilotning Berlin ofisi o'zbekistonlik 2 sobiq mahbusa, 2 inson huquqlari himoyachisini sevinch bilan qarshiladi. Germaniya Yashillar partiyasi, Germaniya parlamenti vakillari, germaniyalik inson huquqlari faollari, ommaviy axborot vositalari ishtirokida o'tgan yig'ilishda Mo'tabar Tojiboyeva va Umida Niyozova O'zbekiston qamoqxonalaridagi ahvol, umuman O'zbekistondagi siyosiy vaziyat haqida qayg'urib gapirishdi. O'zbekistonda inson huquqlari faoli bo'lish uchun bir emas, 2 yurak kerak, deydi Mo'tabar Tojiboyeva. Andijon fojialaridan keyin esa bu holat juda ham battar og'irlashdi. Endi u yerda shu bilan birga yig'ilganlarni 2005 yilgi Andijon voqealari tafsilotlari ham qiziqtirdi. Yig'ilish so'ngida Mo'tabar Tojiboyeva germaniyalik mezbonlarga O'zbekistondan olib kelgan hadiyalarini ulashdi. Mo'tabar Tojiboyevaning O'zbekistondagi siyosiy mahbuslar himoyasi uchun doimo qo'ng'iroq bong urib tursin degan so'zlari majlis ahli tarafidan iliq qarshilandi. Men aytadigan gaplarim juda ko'p edi, deydi Mo'tabar Tojiboyeva. Bilasizmi, men shu qamoqxonani izolyat